Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, qo'y olami YouTube kanal patronchilari, hurmatli obunachilar, akalar, hafta kuniga shanba 4-aprel. Akalar, bugun biz video syomkalarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'ron qishlog'idan olib boryapmiz. Akalar, ukamiz bor ekan, xudo xolasa urug'lik yaxshi qo'chqar bor ekan. Shuni nima qilib bering deganlariga uylariga keldik. Xudo xolasa akalar, o'shalar 2 dona ekan, ikkalasini qo'ldan kelgancha video obzor qilishga harakat qilamiz. Agar xudo xolasa, bu qo'zi qo'chqor, hurmatli obunachilar. Mana tishini ko'rsatib, birinchi mana tishini ko'rsataylik. Mana, ya'ni qo'zi. Taxminan umri 12 oylik ekan-a? Shunaqa turib. Taxminan umri 12 oylik. Hurmatli obunachilar. Toza simjunni mana. Mana ko'rishlaringiz gumbar azrejlari. Ana kelgan xudo xolasa. Oyoq qo'li o'ta baquvvat ekan. Uncha odam qiynaydi bu qo'chqor. Mana oq yuzligidan. Oq yuzligida mana qulog'i men solingan ekan. Qulog'imda xolos 19 pili chiqar ekan. Mana ko'rib turishlaringiz mumkin. Buni metrlab ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Mana tuyoq oldidan hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz qo'lni qo'ygancha o'rniga. Mana 89 ga 88 ga yetyapti. Mana lekin o'ta krasavchi qo'chqor ekan. Tavsiya qilib qolamiz. Uzmasdan ko'rsataylik. Mana uzunasi 95 ga yetyapti akalar. Mana 96, 95 ga mana olaman. Mana 95. Akalar, mana ko'rishlaringiz xudo xolasa. Ikki tuyoq ikkalasi ham istagancha mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana ko'hraklari. Tirik vazn 100 kg ba'da bor ekan-a? 100 kg. 100 kg. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishlaringiz mumkin, xudo xolasa. Xo'sh, buni bo'ladigani akalar hammaga qizig'i narxi. 8 million ozmoz o'tib berar ekanlar. Dastlabkani Toshkentga qo'yib beraman deyaptilar. Voha taraflarda. Aka, o'zingiz gaplashaverasiz Voha taraflarda. Voha tarafga kelishamiz dastlabkani dedilar. Xudo xolasa, kim yoqqan bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. O'ta krasavchi tavsiya qilib qolaman. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana endi qo'yib ko'rasanmi? Mana kirsa buni qo'rak. Mana hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. O'ta yo'q, o'ta sharsiz. Kimga o'zi tavsiya qilamiz, o'ta yirik qo'chqor ekan. Akalar. Mashalloh. Juda yo'q ekan, qiynadi. Akalar, mana ikkinchisiga sal pul yengilroqdan so'raganlarga. Mana o'ta oq yuz, o'ta krasavchi quloq, o'ta butun ekan. Juda alina qo'ygan. Bo'yni nimasi bo'lgan ekan, shu uzib olishgan ekan-da, oldin junni olishganda. Akalar, men to'shlarni ko'ryapsizlar. Mana. Mana tavsiya qilib qo'zab ham. Bu yo'q, qo'zi bu. Tishini ochib ko'rsatingchi buni. Taxminan 9 oylik ekan, 8-9 oylik qo'zi qo'chqor ekan. Mana hurmatli obunachilar.
Bo'yini 85 ga beramiz. 85 plyus. Xudo xolasa 85 ga oldim-ku. Buni akalar, buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6 million 300 ekan. Ozmas kelishadigan joyi bor ekan. Dastlabkani Toshkentda qilib beraman aka deyishdi. Buni ham Xudo xolasa kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Vodiyga ozmas o'tib beramiz. Dastlabkasi ichida. Voha taraflarga ham dastlabkamiz bor. O'zbekiston bo'ylab bu kelishilgan holda akalar. Mana Xudo xolasa aloqa chiqarasizlar. Mana akalar ko'rishingiz mumkin. O'ta krasavchik. Xudo xolasa badani ham o'ta zo'r qo'ydi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Xudo xolasa telefon nomerlarini qoldiramiz. Videolarimizda xato kamchilik bo'lsa uzr. Hammalarning chorvalaringga baraka.